Bismillahirrahmanirrahim. Alloh rasuli Muhammaddan Rum hukmdori Heraklga hidoyatga erishganlarga salom bo'lsin. Ammo ba'd men seni islomga da'vat qilaman, musulmon bo'l. Omon bo'lasan. Alloh ajringni ziyoda qiladi. Agar yuz o'girsang, xalqingning gunohi senga bo'ladi. Arabistondan chiqqan yangi payg'ambarni aytibdi. Najotga chaqirgan Yahyo payg'ambar ham adashmasam Sahrodan chiqqan. Qibtiylar hukmdori Qafqizga. Allohning rasuli Muhammaddan Fors hukmdori Kisroga musulmon bo'l, omon bo'lasan. Alloh ajringni ikki barobar qilib beradi. Agar bosh tortadigan bo'lsang, majusiylar gunohi senga. Ey sen Sahroy Arab, Fors podshohiga ibodat qilishni o'rgatmoqchimisan? Muhammad, messenger of God. Who gave him this authority? Unga bu hukmni kim o'rgatgan? Alloh uzotni olamlarga rahmat qilib yubordi. Neo Studio. Film Co International Productions taqdim etadi. Risolat Islom tarixi. Rollarda Abdulloh G'ayz, Muno Vosif, Ahmad Mari, Muhammad Arabi, Ali Ahmad Solim, Mahmud Said, Hasan Jundi va boshqalar. Montaj rejissyori Husayn Afifi. Bastakor Moris Jar. Tasvirchi Jek Hilliard. Ssenariy mualliflari Abdulhamid Javda Sahar, Tavfuq Hakim, Abdurrahman Sharqoviy, Muhammad Ali Mohir, Harry Craig. Diniy maslahatchi Shayx Abdulloh Aloli. Prodyuser va rejissyor Mustafa Aqqot. Film Asqari Sharif Masul hayati tasdig'idan so'ng suratga olindi. Bismillahirrahmanirrahim. Agar ushbu Qur'onni toqqa nozil qilganimizda, uning Allohdan qo'rqqanidan titrab qaqshab, parchalanib ketganini ko'rar eding. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qadrlari shu qadar baland, shandari shu qadar yuksakki, u zotning tasvirlari va ovozlarini berish mumkin emas. Shuning uchun ham film asnosida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ko'rinishlari, ovozlari, hatto soyalari ham ko'rsatilmaydi. Milodiy 6-asr. Dunyo zulmatlar ichra to'lg'anar edi. Xuddi shu paytda Makkada Muhammad ibn Abdulloh sallallohu alayhi va sallam tavallud topdilar. Bu paytlar Makka karvonlari tojirlarning uchrashuv joyi. Arablar muqaddas sanaydigan but sanamlar o'chog'i edi. Urush harom qilingan oylarda qabilalar o'zaro nizolarni kechiktirib turar. Bu paytda ularning vakillari Makkaga bexavotir kelar. Kohinlar Ka'ba atrofidagi but sanamlarga atalgan qurbonliklarni olib kelishardi.
İbrahim aleyhisselam yolg'iz Allohga iymon keltirgan hojilar uchun ziyoratgoh sifatida barpo qilgan Ka'bada o'sha paytda arab qabilalarining adadicha 360 ta but to'plangan edi. Makkani Quraysh qabilasi boshqarar edi. Davlatmand Banu Abduddor urug'i hamda yirik tijoratchilar olihalarning bayramlarida but sanamlarga xizmat ko'rsatib, savdolarini yurgizib olardilar. Makkaga kelgan hojilarni mehmon qilish huquqi esa Muhammad sallallohu alayhi va sallamning bobosi Hoshim avlodiga tegishli edi. Merhamet Cenab-ı Hak. Yer. Bu yetmeydi. Kana başıga. Ahir meni olgan qarzimni ortiq bilan qaytardim. 5 yildan beri to'layman. Tulay verasan. Ribo ko'paya veradi, ko'paya veradi, ko'paya veradi. Ana o'turgan senikimi? Ha, lekin eshagim o'zimga ham kerak-da. Bor bir sotim shu. Bu eshak qarzining yarmiga ham yetmaydi. Bolani berasan. Ha? Bolamni? Bugun bozor qalay, Umayra? Hozircha ma'lum emas. Hali karvonlardan darak bo'lmayapti. Bu yilgi olihalar tilladan yasalgan edi. Tijorating ham shunga yarasha bo'lsa edi. Xirmonimiz to'lib toshardi-ku, Abu Sufyon. Ana karvonlar Shomdan yetib kelishdi. Ertaroq kelibdi-da. Shimoliy quduq tomonga yana 5 ta kishini yuborasan. Nechta jonliq so'yaylik? 70 tami? 100 ta qilaverim, Makkaning obro'sini tushirma. Karvon boshilarga 10 ta barra qo'zi. Pul sovursang maqtov, asrasang ordir, deydi Abu Sufyon, himmati bordir. Pulning yordamidan el ilhom olar, shoir uni ko'rib hayratda qolar. Abu Sufyon doim xalqning boshida turar. Karvonlar xotirjam, bemalol yurar. Uning huzurida sher qadri baland, sahiydir. Har qanday sahiyga u bergaydir fan. U qanday mard o'g'lon ko'rib bilgaysiz. Hozir himmatiga guvoh bo'lgaysiz. Xonim, mana u Xitoy shoyisini ko'ring. Silliqqina. Sizga yarashadi. Yaxshi. 7 ta gaz olaman. 20 dirham. Erim Abu Sufyon. Xonim, mo'ljalingizni ayting. 15. Zor iloh yasabsan, senga bundan abadiy savob tegib turadi. Ey Abulaha, ana o'turgan kishi kim? Kim u? Meni nari olib ketinglar. Hamma narsadan mahrum qildilaring.
Nimaga Muhammad bizga bunday yomon qaraydi? Nima uchun? Jiyanimga nimadir bo'lgan shekilli. Nega uni tiyib qo'ymaysan? Bir kun o'ziga kelib qolar. Bir kun o'ziga kelib qolar? Kelib-kelib, ayni qirchillama 40 yoshida-ya. Issiq yumshoq to'shakdan ko'ra tog' toshdagi g'orga bekinib olib, qaltirab o'tirishni afzal ko'rsa-ya. Axir Hadichaday badavlat ayolni eri bo'lsa, Makkaning eng nasabi pok odam bo'lsa u. Ha, u zoni, farovonligimiz ilohi manotni, nasl-u nasab ilohi lotni, taqdir egasi, karvonlarimizni asraydigan qubanni, uni tahqirlaydigan, qubanni g'azabi keladigan ishlar qilyapti. Qo'rqmaganichi uni, bunday odam o'zini halokatga tashlaydi. Hammani ko'z o'ngida ilohlarni inkor qilish nomko'rlik, shakkoklik, xoinlik, osiylik. Muhammadga biron ziyon yetmasa deb qo'rqaman. Har yili bozor tugasa kelasi yilgi bozorni ham ko'rish nasib qilarmikan degan o'y meni qayg'uga soladi. Abu Tolib. Hoy Abu Tolib. Abu Tolib. Abu Tolib. Ha, tinchligimi Zayd? Muhammad bu yerga kelmadimi? Yo'q. Hali uni ko'rmadik. Meni Hadicha yubordi. Uni qidiryapman. Balki Abu Bakrnikidadir. U yerda ham yo'q. Unda hali ham g'orda ekanda. 3 kundan beri ya. Bu safar uzoq qolib ketdi. Unga tog'da biron ziyon yetmasa deb qo'rqaman. U yerda nima qilarkin, ha? Har holda odam tog'ning tepasidan olamni teranroq ko'radi. O'qi, yaratgan Robbing nomi bilan o'qi. U insonni alaqdan yaratdi. O'qi, Robbing karamlilarning karamlisidir. U qalam bilan ilm o'rgatgan, insonga bilmagan narsasini o'rgatgan zotdir. Haliyam o'ranib yotibdilar. Vahiy og'ir kelyapti. Hatto qo'llarini ko'tarishga ham majollari yo'q. Titroq bosyapti. Peshonalaridan ter quyilib oqyapti. Lekin gapiryaptilar. Zayd. Jiyanim Muhammadga nima bo'ldi? G'orda yolg'iz o'tirgan ekanlar. Farishta kelib o'qi debdi. Muhammad esa o'qiy olmayman debdilar. Shundan keyin farishta u zotga qayta-qayta o'qi debdi. U zot nimani o'qiy debdilar. Farishta buyuribdi. Robbing nomi ila o'qi. U insonni alaqdan yaratdi.
O'qi, Robbing karamlilarning karamlisidir. U qalam bilan ilm o'rgatgan, insonga bilmagan narsasini o'rgatgan zotdir. Muhammad ham uning ketidan o'qibdilar. Oyatlar go'yo qalblariga naqshlanib qolibdi. Jabroil qaytib ketibdi. Jabroil? Ha, Muhammad g'ordan chiqqandan keyin ko'kdan ovoz eshitibdilar. Muhammad, siz Allohning rasuli. Men esa Jabroil. U zot uylariga qaytib ko'rganlarini Xadichaga aytib beribdilar. Xadicha debdi: xursand bo'ling. Sabotli bo'ling. Xadichaning joni qo'lida bo'lgan zotga qasam. Umid qilamanki, siz bu ummatning payg'ambari bo'lasiz. Buni yana kim bilib e'tirof etdi? Birinchi bo'lib Xadicha, Ali va Abu Bakr e'tirof etishdi. Sen hammi? Ha, albatta. Axir tutingan o'g'illarman-ku. Buni sir tut. O'ziga esa tayinlab qo'y. Bolaligida kafilligiga olgan amakisi bundan keyin ham uni tashlab qo'ymaydi. Muhammad qarindoshlarini nimaga da'vat qilayotgan ekan? Hozircha bilmayman, lekin shuni bilish uchun oldiga boraman. G'or, farishta, yangilik-ku. Abu Sufyon nima deyapti? Bu Bani Hoshim urug'ining ishi deyapti. Nega yangilik bo'lar ekan? Yangilik emas-ku. Makka uchun yangilik-da. Alloh ilgari ham Nuh, Musa, Iso va boshqa payg'ambarlarga vahiy nozil qilgan. Musa, kim bu? Jafar. Nima bu, Jafar? Qur'onning bir surasi. Bismillahirrohmanirrohim. Vaqtiki quyosh buklansa, vaqtiki yulduzlar uzilib tushsa, vaqtiki tog'lar sayr qildirilsa, vaqtiki homilasi 10 oylik tuyalar qarorsiz qolsa, vaqtiki vahshiy hayvonlar to'plansa, vaqtiki dengizlar alangalatilsa, vaqtiki nafslar juftlashtirilsa, vaqtiki tiriklay ko'milgan qizdan qaysi gunoh uchun o'ldirilgan deb so'ralsa, vaqtiki osmon qo'porilsa, vaqtiki do'zax lovullatilsa, vaqtiki jannat yaqinlashtirilsa, har bir jon bu kunga nima amal hozirlab qo'yganini bilur. Jafar, Alloh uzotga bu kalimalarni nozil qilganda o'sha yerdamiding? U zot ko'rpaning ostida qaltirar, tishlari takillab titrardilar. So'ng yengil tortib gapira boshladilar. Tong ham otib qoldi. Mayli, men boray. Sen ketaver, Ammor.
Ammor? Qayerda eding? Onang xavotirlanib tuni bilan uxlamadi. Qayerda eding? O'zing kechir. Gunohga botdim. Bu Oliha bir umr bizga yordam berib kelgan edi. Lekin o'ziga yordam bera olmadi-ku. Men bunday narsaga sig'inishga uyalaman. Haqiqiy iloh ko'zlarni idrok etadi. Ammor, nega unday deysan? Axir olihalarni har kuni ko'ramiz. Ammor, bolam, meni qo'rqitma. Sen yomon odamlarning gapiga quloq solyapsan. Muhammad alayhissalomga quloq solyapman. Muhammad? Makka ahli uni rostgo'y, ishonchli odam deb biladi. U boshqalarni o'zidan ustun ko'rib, xayr sadaqa qiladi, hammaga salom beradi, lekin shunday insonning olihalar borasida xatoga yo'l qo'yishini qabul qila olmayman. Olihalar insonlarning ochdan o'lishiga, kuchlining zaifga zo'rlik qilishiga hamisha indamay qarab turaveradigan bu jonsiz olihalar qanaqasiga iloh? Bunaqangi dahshatli hayotdan ko'ra o'lim afzal emasmi axir? Ayollarni xo'rlaydigan, begunoh, norasida qizchalarni tiriklayin ko'mishga buyuradigan shu but sanamlarni iloh deyish mumkinmi? Mana, seni bobang onangni ko'rmagan-ku, o'g'lim. Ko'mib yuborishiga sal qolgan Yosir, aks holda siz bilan hech qachon uchrashmasdik. Sen ham tug'ilmagan bo'larding, Ammor. Aytishlaricha, otam opamga qo'shib, meni ham tiriklayin ko'mib yubormoqchi bo'lgan ekan. O'shanda opam o'zining nozikkina qo'llari bilan uni ko'mayotgan otamning barmog'ini ochlikdan so'ra boshlagan. Shundan keyin otamning qalbi yumshab, bunga qo'li bormagan. O'sha lahzadagi mehr tufayli men tirik qolgan ekanman. Ko'mishlariga sal qolgan. Axir bu urf-odatku, Sumayya. Axir bu jinoyatku, otasi. Bunday ishlarga yo'l qo'yib berilgan olihalar sig'inishga loyiq emas. Bomdodni Rasululloh bilan birga o'qimoqchi edim, onajon. Boraver, bolam. Mayli, boraver. U tabarruk zot ekan. Uni kuzatishyapti. O'qa emish, Muhammadni o'zi o'qishini ham yozishini ham bilmaydi-ku. Lekin Rasululloh gapira oladi. Nima? Gapira oladi dedingmi? Men ham gapira olaman. Xo'sh, Muhammad nima deyapti o'zi? U zot Allohning kalomini aytib beryaptilar. Yana qanaqa kalom, qanaqa iloh? Iloh gapirarmish. Muhammading bekorni aytibdi. U zot vahiy qilinayotgan kalomning biron bir harfini ham unutib qoldirmaydilar. So'ng nozil bo'lgan oyatlarni kotibga yozdirib qo'yyaptilar. Muhammad tush ko'rish uchun atay och yuradi. Ko'rpaga burkanib, ko'zini yumib yotadi, deyapsan-ku? Ha, lekin qalblari doim uyg'oq. O'chir. Qani buni adabini berib qo'yinglar-chi? Yo'q. Aslo bunday emas. Muhammad bekor aytibdi. Odamlar olihalarimizga sig'inmay qo'ysa, Ka'baning hurmati qolmaydi. To Ka'ba bor ekan, biz tirikmiz. Makkaga savdogarlar keladi. Ular Ka'bani ziyorat qiladilar.
Biz esa shu bahonada ularga o'z mollarimizni sotamiz. Allohdan boshqa iloh yo'q emish. U qayerda desak, hamma joyda ekan. Uyda, Toyifda, Yamanda, oila. Xo'sh, unda hojilar Makkaga nima uchun keladi? Alloh hamma joyda bo'lsa, odamlar uyida ibodat qilavermaydimi? Butlardan maqsad ham ibodat, ham tijorat. Alloh oldi sotdi qilinadigan tijorat moli emas. O'lib ketmagin yana. Tilingni tiy. Ey ahmoq. Menda bir savol bor. O'sha savodsiz senlarga qulni hojasi bilan teng deb o'rgatayotganmishmi? Demak, men o'z pulimga sotib olgan mana bu qora qul men bilan teng ekanda. Ha. Inson xur bo'lib tug'iladi. Rasululloh odamlar bir taroqning tishlari kabi teng deganlar. Gap bu yoqda ekanda, bunaqada qullar yo'ldan ozadi. Bilol. Mana bunga aslzoda hoja bilan tagi past qulni farqini bir ko'rsatib qo'y. Qamchi beringlar. Uni shunday savalaginki, bundan keyin og'iz ocha olmasin. Savala uni Bilol. Qani ur. Ur. Savala dedim. Ur. Ur meni Bilol. Aytganini qil. O'zingni o'ylasang-chi. Ur. O'zingni o'ylasang-chi. Ur. Makkani xudo uribdi-ku. Bu balo qullarimizga ham yetib ketdi. Oy yaramas, seni ilohing hojang bo'ladi. Seni sotib olganmanmi, demak sen mening mulkimsan, Bilol. Endi o'zingdan ko'r. Kim zo'r ekan? Ahad. Gapir non ko'r. Hojangmi yo o'sha yagona robbingmi? Ahad. Haliyam o'lmadimi? Buni qiynashdan naf yo'q. Dushman ko'payadi. Umayya. To'xta, Umayya. Abu Bakr Bilolni 100 dirhamga sotib olaman deyapti. To'xta. Shoshma. Mahkum qulni sotish urfga to'g'ri kelmaydi. Birovni savdosiga aralashma. Mayli, 200 dirham. Abu Bakr Muhammadni do'sti-ku? Ular qullarni ozod qilishyapti. Yaqinda cho'ponlik o'zimizga qoladi. Bo'pti. Endi uni keragi yo'q.
Toki tirik ekanman, menga itoat qilishga majbursiz. Otamni norozi qilma. Doim ichkilik ichib, Makkaning ko'chalarida daydib yursam, shunda mendan otam rozi bo'larkan, opajon. Meni opa dema. Bu nimasi axir? Bu qanaqasi bo'ldi? Hammang ham bolamsan, sen ham. Nima xohlaysan o'zi? Men Rasululloh tufayli musulmon bo'ldim. Qo'yavering, battar bo'lsin. O'shalarga qo'shilsin borib. Bizku mayli. Otamga aytin. U butlarni haqoratlayapti. Hattoki bolalarimizni o'zimizga qarshi qayrayapti. Shoshma, ey Abul Hakam, shoshma. U yomon yo'lga chaqirsa, men qarab turmayman. Lekin unga Makkaning eng asl yigitlari ergashyapti. Lekin odamlar nima deydi? Makka yoshlari yo'ldan ozibdi demaydimi? Qana aytingchi, Abu Talib. Xudo tanlagan payg'ambar ovqat yeydimi? Bozorlarda yuradimi? Pichoq borib suyakka taqaldi Abu Talib. U bizni takliflarimizga ko'nsa ko'ndi. Ko'nmasa ikki tomondan biri halok bo'lguncha u bilan ham, sen bilan ham urush qilamiz. Agar uning maqsadi mol-dunyo to'plash bo'lsa, u bizning oramizda eng badavlat odam bo'ladi. Mansab martaba istayotgan bo'lsa, mayli bizga rahbar bo'lsin. Agar podshoh bo'laman desa, unga Ka'baning kalitlarini ham berib qo'yaylik. Qurayshiylar aytgan gaplarni eshitdingiz. Aziz jigarim Muhammad. O'zingizni ham, meni ham o'ylashingiz kerak. Keksayganimda menga toqatim yetmaydigan ishni yuklamang. Muhammad ulug' zot ekan. Unga taklif qilingan dunyodan voz kechdi. Qasamki, o'ng tomonimga quyoshni, chap tomonimga oyni qo'yissa ham, bu ilohiy amrdan voz kechmayman, deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga oshkora da'vat qilish vahiy qilindi. Endi haq baralla aytiladi. Butun olam eshitsin. Ketdik. La ilaha illalloh. Faqat unga ibodat qilamiz. Dinida xolis bo'lamiz. Kofirlar yoqtirmasa ham. Alloh buyuk. Alloh buyukdir. Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Bismillah deb haqqa da'vat qilamiz. Allohning nomi ila kufr zulmatlaridan iymon nuriga chiqajakmiz. Alloh buyuk! Alloh buyukdir! La ilaha illalloh! Muhammadur rasululloh! Allohu akbar! Allohu akbar! La ilaha illalloh! Muhammadur rasululloh! Allohu akbar! Allah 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 Allah
yapsizmi Qurayshiylar? Muhammadga ergashgan Makkalik tagipastlarga Ka'baning ilohlarini oyoq osti qilishga qo'yib berasizlarmi? Yo, Hubal haqqi, ularni lovullagan olovga uloqtiramiz. Habning qo'li qurib ketsin. Unga moli ham qilgan amallari ham asqotmadi. U tezda lovullagan olovga kirib kuyadi. Uning o'tin tashigan, bo'ynida arqon eshilgan xotini ham. Bularni hozirini o'zida yo'q qilish kerak, Abu Sufyon. O'zi 130 ta ekan xolos. Yo'q. Ka'bada emas. Ka'bada bo'lsa obro'yi oshib ketadi. Alloh bizlar uchun bergan o'z haqqimizdan Ibrohim qurgan barcha arablarning baytidan to'sayapsizlarmi? Alloh buyuk! Alloh buyuk! Alloh buyuk! Ayting, ey kofirlar, men sizlar ibodat qilgan narsalarga ibodat qilmayman. Ka'badan haydanglar. Sizlar haydanglar ibodat qiladigan narsaga ibodat qilmaysiz. Jim, haydanglar tezroq. Bu kazzob osmondan vahiy tushyapti deb da'vo qilyapti. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni himoya qilinglar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni himoya qilinglar. Hamza! Hamza! Hamza!
Ya doyurak bo'lib ketibsan, Abu Jahl. Shuncha odam qurolsiz kishilarga hujum qilyapsizlarmi? Bular manavi espasni qo'llab-quvvatlashyapti. Espas deb sizlarni aytadi. Axir gapirishga ham qo'ymayapsizlar. Muhammadning g'irt kazzob. Unga til tekkizma, ablah. Qani bir ortang. Unga qo'l tekizib ko'rchi. Men Muhammad alayhissalomning dinidan bo'laman. U nima desa so'zsiz unga ergashaman. Ey Muhammad, jiyanim, tunlari sahrolar kezib, anglab yetamanki, Alloh mana bu to'rt devor ichidagi but emas. Kimsan yana Hamza? Hamza de sher yurak ham Muhammadga qo'shildi. U ham yo'ldan ozdi. Ularni qiynaganimiz sari quvvatlari oshyapti. Bular qanday kalimalar? Bilmayman, hind. 40 yoshdan oshguncha na o'qishni, na yozishni o'rgangan odam tog'dan tushib kelib, zo'r shoirlarni lol qoldiryapti. Meni so'zim emas deganichi. U odamlarni Allohning kalomi deb ishontirayapti. Bu qudratning sirini bilmasak qanday qilib kurashamiz? Muhammad aytgan anhorlardan sharbat oqarkan. Shuning uchun hamma unga ergashyapti. Demak, uni emas, unga ergashganlarni qaytarish kerak. Ishni eng zaiflaridan boshlayman. Yo'q! Ammo! Yo'q! Ammo! Onajon! Onajon! Yo'q! Onajon! O'sha jannatga ering bilan ketasan. Sumayya. Yo'q! Yo'q, onajon! Qo'y, varinglar uni. Axir ayolim. Yo'sir! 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 Bog'langlar buni ya. Ona. Ona. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Hoziroq ilohlarimizni maqtaysan. Bo'lmasa o'lasan. Qobaldi. Illalloh va ashhadu anna Muhammad. Yo'q! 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 Ona! Ona jon! Ona! أشهد أن محمداً رسول الله.
onajon. Bu yuk Qubalga sig'inasan. Qubalda. Qani, Qubal deb ayt. Muhammadning dinidan qayt. Qubalda. La ilaha illalloh. Muhammadur Rasululloh. Badbaxt, badbaxt. Endi o'sha yagona ilohing qutqarsan. Seni qutqaradigan o'sha yagona ilohing qani? Ey imondosh birodarlar, chiqinglar. Sabr qil Ammor. Payg'ambarimiz ey Yosir oilasi, sabr qilinglar, sizlarga jannat va'da qilingan dedilar. Rasululloh keldilar. Ya Rasululloh. Endi qanday bosh ko'tarib yuraman? Sizni haqoratlab, olixalarni maqtashga majburlashdi. Chidolmadim. Azobga chidolmadim. Ota-onamni o'ldirishganda chidolmadim. Endi nima qilaman, yo Rasululloh? Meni kechir, Alloh. O'zingni ko'p qiynama, Ammor. Rasululloh senga qattiq achinib, ko'z yoshlarini tiya olmayaptilar. Majburan aytgan bo'lsang, senda ayb yo'q ekan. Alloh hech bir jonga toqatidan ortiq narsa yuklamaydi, deyaptilar. Endi sizlarni tinch qo'yishmaydi. Rasululloh bizga Makkani tark etishni buyurdilar. Bu yerda sizlarni birma-bir yo'q qilishadi. Uzot bizga Habashistonga boringlar. U yerda odil podshoh bor. Uning yurtida hech kimga zulm qilinmaydi, deyaptilar. Darhol yo'lga chiqing. Hoziroq.
otliqlar, berkininglar. Ularni zini topib, ortlardan tushdik, lekin bilsak, bir joyda aylanaveribmiz. Bundan chiqdi, piyodalar otiqlardan qutilib ketibdi-da. Qutilib ketishdi, yo'qolib qolishdi. Lekin Muhammad hali Makkada, faqat zaiflargina qutilib ketishdi. Zaifmi, kuchlimi? Endi ular bizga ham, Habashiston bilan qiladigan tijoratimizga ham zarar yetkazishadi. Habashiston. Ey Amir, sen u yerni podshohi bilan do'st emasmiding? Do'st edim, shekilli. Ana shu do'stingdan foydalana olasanmi? Qochoqlarni qaytarib olib kela olaman. Demak, Habashistonga. Hali bu boshlaring qanday egilishi-yu xorlanishini ko'ramiz. Payg'ambaringizga ham ta'zim qilmaysizlarmi? Biz yagona Allohdan boshqa hech kimga egilmaymiz. Rasululloh, men Allohning bandasi va rasuliman deb o'rgatganlar. Rasul emas. Uning mo'jizalari qani, ey Jafar? Osmonga ko'tariladimi? Suv ustida yuradimi? Kasallarni davoladimi yoki ko'rlarni ko'zini ochdimi? O'liklarni tiriltirdimi? Qani uning mo'jizalari, ey Jafar? Bu to'g'ri gap. Odamlar payg'ambarlarning chindan ham Alloh huzuridan yuborilganini bilishlar uchun ularda mo'jiza bo'lishi kerak. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning mo'jizalari Qur'ondir. Oddiy so'zlarni yozdirib olib, keyin uni Allohdan deb da'vo qilgan Shahanshoh buni eshitib, ularda biror hujjat bor deb hisoblaydilarmi? Lekin men bilamanki, Alloh havoriylarning boshi uzra osmondan alanga tillarini yuborgan. Va ular dunyoning ko'plab tillarida va avval ularga ma'lum bo'lmagan tillarda so'zlaydigan bo'lib qolishgan. Lekin mening savolim, bunday mo'jiza hozirgi kunimizda ham voqea bo'lishi mumkinmi? Yetar, gaplaringizni eshitdim. Hujjatingiz zaif. Sizni huzuringizga chekilgan zulm va azoblardan qochib boshpana izlab keldik. Rasululloh bizga Habashistonga boringlar, u yerda shunday podshoh borki, yurtida hech kimga zulm qilinmaydi degan edilar. Bular zulm deb atayotgan narsa ular uchun oddiy jazodir.
Muhammad nima uchun sizlarni menga yubordi? Chunki siz ahli kitoblardansiz. Allohga bo'lgan iymoningiz sizni bizlarni himoya qilish kundaydi. Ko'rdingizmi podshohim, ularning gapi tashna odam suv deb o'ylagan sarobga o'xshaydi. Bu hujjatdan keyin ularga quloq solishdan boshqa choram qolmadi, do'stim. Podshoh hazratlari, biz johiliyat ahli edik. O'z qo'limiz bilan tosh va yog'ochlardan yasab olgan butlarimizga sig'inar, o'limtik yer edik. Fahsh ishlar qilardik, qarindoshlik rishtalarini uzar, qo'shnilarga yomonlik qilardik. Kuchlilarimiz zaifni yeb bitirar edi. Alloh bizga o'z ichimizdan payg'ambar yuborgunicha ana shu ahvolda edik. U zotning asl zoti rostgo'y, omonatdor va iffatli ekanini bilamiz. U zot bizni Allohga, u zotni yakka-yu yagona deb e'tiqod qilishga, unga ibodat qilishga hamda o'zimiz ham ota-bobolarimiz ham sig'inib kelgan tosh u yog'ochlarni tark etishga da'vat qildilar. Olihalarimizga tuhmat qilyapsiz. Biz olihalarimizdagi yog'och u toshlarga emas, ularning ichida yashaydigan ruhga sig'inamiz va ular orqali Allohga yaqinlashamiz. Ey Amr, sig'inuvchilarning hammasi ham sen tushungan narsani tushunavermaydi-da. Diningiz sizni nimalarga buyuradi? Allohga ibodat qilishga, u zotga hech narsani sherik qilmaslikka, namozga buyuradi. Rost so'zlashga, omonatni ado etishga, qarindoshlik rishtalarini bog'lashga, qo'shnilarga yaxshilik qilishga va harom qilingan narsalarni nohaq qon to'kishdan tiyilishga buyurdi. Shuningdek, fahsh ishlardan, yolg'on guvohlikdan, yetimning molini yeyishdan va iffatli ayollarni fahshda ayblashdan qaytardi. Iffatli ayollar emish. Diningizda ayollar haqida nima deyilgan? Dinimiz erkaklar bilan ayollarni teng ko'radi. Ularni ham, bizni ham huquq va burchlarimiz bor. Ularning huquqi bor. Axir bizga xizmat qilsin deb ularni sotib olamiz, yetiramiz, kiyintiramiz, agar itoat qilmasa, sotib ham yuboramiz. Ey Amir, homilaligingda qornida ko'tarib yurgan, go'dakligingda emizgan va voyaga yetguningcha tunlarni bedor o'tkazgan ayol haqida shunday deysanmi? Hey Amir, nima uchun son sanoqsiz olihalaring jim bo'lib qoldi? Yo ularni mana bularning yagona robbi tildan qoldirdimi? Robbimiz barcha odamlarning Robbidir. U Ibrohim, Muso, Zakariyo, Yahyo va Iso alayhissalomlarning ham Robbidir. Rasulullohga vahiy yuborganidek ularga ham vahiy yuborganida u zotning payg'ambarlaridan hech birini ajratmaymiz. Bu ismlarni sizlarga kim o'rgatdi? Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan Qur'on. Muhammad emish. Uni bilamiz, qo'y boqib yurgan bir yetimchi edi. Iso Masih ham Jalilada durodgor bo'lgan. Sizlarga to'g'risini aytsam, Muhammad olib kelgan dinning ham, Iso Masih olib kelgan dinning ham manbai birdir. Pachoxam, lekin ular Iso Masih haqida sizga yoqmaydigan gaplarni aytishadi. U zot haqida nima deyishadi? Uni boshqa odamlar kabi bir banda deyishadi. Gapiringlar, Iso Masih haqida nimalar deysiz? U zot haqida. Rasululloh olib kelgan gapni aytamiz. U Alloh yaratgan ruh bo'lib, Bokira Maryamga ilho qilgan kalimasidir. Endi ulardan so'rangchi, Iso Masihni kim va qanday qilib tuqqan? Qur'oningizda Iso Masihning tug'ilish haqida biror narsa kelganmi? Ha. Ijozatingiz bilan uni tilovat qilib bersam. Yaqinroq kel. Qani tilovat qilchi? Mehribon, rahimli Alloh nomi ila. Kitobda Maryamni esla. U o'z ahlidan sharqiy makonga ajrab chiqqanida va ular bilan o'zi orasida to'siq olganida unga o'z ruhimizni yubordik. Bas, u unga butun odam bo'lib ko'rindi. U men Rohmandan sendan panoh so'rayman. Agar taqvodor bo'lsang, dedi. U, men senga bir pok o'g'ilni hadya etish uchun Robbingni elchisiman xolos, dedi. U, menda qayoqdan o'g'il bo'lsin, menga bashar tegmagan bo'lsa, men buzuq ham bo'lmasam, dedi. U, Robbing shunday, dedi. Bu men uchun osondir va uni odamlar uchun belgi,
hamda bizdan rahmat bo'lishi uchun qilamiz. Bu hukmi chiqib bo'lgan ishdir. Dedi. Bizning dinimiz bilan sizning diningiz o'rtasida mana shu chiziqchalik ham farq yo'q ekan. Hey Amir, Xudo haqqi bularni tog'dek tilla evaziga ham sizlarga topshirmayman. Hey Jafar, sen do'stlaring bilan boraver. Parvardigor sizlarga qaytish uchun izin bermagunicha mening mamlakatimda tinch omon yashayvering. Bunga chidab bo'lmaydi. Muhammad xorijdagi itboqchilarimizni ham tortib olyapti. Mayli. Mayli, biz uni Makkada yolg'izlatib qo'yamiz. To'g'ri. Bu yerda uning himoyachisi kim? Abu Talib. U bilan aloqani uzamiz. Bani Hoshim bilan ham, Qurayshning ularni qo'llayotgan urug'lari bilan ham. Shunday. Muhammad va uni qo'llayotganlar bilan savdo-sotiq yo'q. Ularga boshpana berish ham yo'q. Ularga ovqat sotish ham, berish ham yo'q. Ular bilan xudandachilik ham yo'q. Yo Muhammadni bizga topshirishsin, yoki tog'u toshga badarg'a bo'lishsin. Oradan 2 yil o'tdi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam va uzotning qavmlari og'ir sinovlarga sabr matonat bilan bardosh berdilar. 3-chi yil ham o'tdi. Mo'minlar onasi Xadicha radhiyallohu anha og'ir kunlarni boshdan kechirib nihoyat vafot etdi. G'am tashvishlar Abu Talibni ham olib ketgandi. Bu chinakam mahzunlik yili bo'ldi. Shom. Zuhayr. Nima gap? Biz bu ahdnomani yirtib tashlamoqchimiz. Bu sharmandalik. Bu ahdnomani olib tashlang. Birortangiz Muhammadni qavmi emassiz. Buning sizlarga daxli yo'q. Sizlar bilan urushmoqchi emasmiz. Sizlar yeb ichib mazza qilib yuribsiz. Qabilamizning bir qismi esa tog'i toshda ochlikdan o'lyapti. Bu ahdnomaga Makkani sayidlar imzo chekishgan. Unga qo'lingizni ham tekiza olmaysiz. Kelgan joyingizga qaytib ketavering. Ketdik. Bu ish shu kecha uyushtirilgan. Sizlar mo'jiza talab qilayotgan edingiz. Mana u. Ko'z oldingizda. Allohning eng ojiz maxluqa ko'rsatgan mo'jiza. Ey Makkaning kattalari, shu kichkina qumursqalar sizlarni yengdi, kibringizni yerga urdi, g'ururingizni sindirdi. Sizlarga qolgani mana shu. Kuch-quvvatingiz, bag'ri toshligingiz, qudratingiz va barcha barpo qilganlaringiz Allohning azamati oldida bir pul. Mana o'sha ahdnomangiz, ey Quraysh. Unda Allohim sening noming ila degan kalimadan boshqa hech narsa qolmabdi.
va qilgan amallariga kelib, ularni to'zon kabi sochib yuboramiz. Ey Makkaning kattalari, hech qayerga qochib qutula olmaysiz. Vaqt kelib, ofat balolar sizni xaloq qiladi. Qoyilay, Arslon ovchisi Hamza hasharot ovlab yursa-ya? Ha, Hind. Bugun erta sizlarni ham. Kunim bitib qoldi. O'lim soati yaqinlashdi. Lekin sizlarni buning uchun chaqirmadim. Sizlarni hayot mamotimdan ham muhimroq ish uchun chaqirdim. Muhammaddan. Orangizda sulh tuzilganini ko'rib qolayin deb iltimos qildim. Qanday qilib? Axir u bizni toqatimiz yetmaydigan narsaga chaqiryapti-ku. Abu Tolib unga taolixalarimizni haqorat qilishni bas qilsin. U bizni dinimizni tinch qo'ysin, biz ham uni o'z dinida tinch qo'yamiz. Agar shunga rozi bo'lsa, biz ham unga quloq solamiz. U sizlarga birgina kalimani taklif qildi, xolos. Bundan boshqa 10 ta kalima so'rasa ham aytar edik. Lekin yagona iloh kalimasi bo'lsa, aslo. Unga quloq solishdan buncha qo'rqmasangiz. Afsus. Shu shaharchalik. Xudo bexabar qulog'i kar joy bormikan? G'amg'ussa ko'payib ketdi. Abu Tolib bilan ham, onamdek bo'lib qolgan Xadicha bilan ham vidolashdik. Makkada bizga na tirgak, na himoya qoldi. Sinan, Rasulullah Makkadan ketmoqchi bo'lyaptilar. Unda hoziroq otlanish kerak. Toifga bormoqchilar. Toif. U yerda Abu Sufyon ham, Abu Jahl ham, Abu Lahab ham yo'q. Rasululloh Qurayshdan noumid bo'lgach, Toifning peshvosi bo'lgan Saqif qabilasidan himoya so'rash umidida asrab olgan o'g'illari Zayd bilan birga arablarning ikkinchi shahri bo'lmish Toifga bordilar. Hey bolalar! Hey! Allohdan qo'rqinglar! Allohdan qo'rqinglar! Allohdan qo'rqinglar! Nasroniymisan? Naynovadan. U zotga ber.
U zotning oyoqlari qonayapti-ku. U zot Allohga duo qilyaptilar. Bunchalik og'ir ahvolga tushmagan edilar. Tadbirim ozligidan va odamlar oldida ojizligimdan o'zingga arzihol qilaman. Ey rahmlilarning rahmlisi. Sen zaif hollarning robbisisan. Mening ham robbimsan. Meni kimlarga tashlab qo'yding? Menga ola qaraydigan begonagami? Yoki sen qo'liga ishimni topshirib qo'ygan dushmangami? Agar menga g'azab qilmagan bo'lsang, bunga parvo qilmayman. Ofiyatingni o'zi menga kifoya. G'azabingga duchor bo'lishdan yoki seni norozi qilib qo'yishdan zulmatlarni yoritgan menga dunyo va oxirat ishidan afzal bo'lgan yuzingni nuri ila panoh so'rayman. Bu yerdan keta qolinglar. Toifda sizlarga tinchlik berishmaydi. Bunchalik og'ir ahvolga tushmagan edilar. Alloh taolo rasulining duosini ijobat qildi. Dastlab Yasriblik 6 kishi musulmon bo'ldi. Keyingi yili yana 12 nafari maxfiy ravishda bay'at qildilar. Keyingi haj mavsumida esa 75 kishi yashirincha Minoda to'planib, u zotga bay'at qilishdi. Birodarlar, sizlar u zotga yagona Alloh yo'lida bay'at beryapsiz. Kofirlarga qarshi ayovsiz kurashamiz deb bay'at beryapsiz. But sanamlarni parchalab, sindirib olovga otishga mo'minlarni do'st tutishga bay'at beryapsiz. Agar shunga bardosh qila olsangiz, mayli bay'at bering. Agarda bularga bardosh qila olmasangiz, kerakmas. Unutmangki, bu yagona Alloh yo'lidagi kelishuvdir. Ya Allohning elchisi, sizni bizlar uchun haq payg'ambar qilib yuborgan zotga qasamki, sizga albatta ahlimiz bilan bay'at qilamiz. Mana shu narsa uchun Rasulullohga bay'at qilamiz. Kim bay'atni buzsa, o'ziga zarar. Alloh va Rasuli guvoh. Biz Avs va Xazraj ansorlarmiz. Umrimiz bo'yi Rasulullohga quloq solib itoat etishga, mol-u jonimiz bilan hamisha islomga yordam berishga bay'at qilamiz. Birodarlarimiz uchun qalblarimizning to'ri ochiq. Uylarimizning ham to'ri ochiq. Islomga xizmat qilamiz. Ajrim kuni yetib keldi. Muhojirlar qalblari yolg'iz Allohning kalomi ostida birlashgan holda, jamoa-jamoa bo'lib, jahiliyat zulmatlaridan islom nuri tomon bormoqda edilar. Alloh yo'lida hijrat qilgan bu musulmonlar orasida Qurayshning asl zodalaridan Usmon ibn Affon, Abdurrahmon ibn Avf, Ubayda ibn Jarroh va Umar ibn Xattob kabi sahobalar bor edi. Taqdiriga insoniyat tarixida, dunyo tamaddunida ulkan burilish yasash sharafi bitilgan bu ulug' zotlar ushbu muborak yo'lda dadil odimlab bormoqda edilar. Muhammad alayhissalom barcha muhojirlar eson-omon chiqib ketmaguncha Makkada qolib ketmay turdilar. Allohu akbar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madina tomon yo'lga chiqqan kun islom tarixida hijrat kuni deb ataladi.
Muhammadning ummati ko'paydi. Madinani egalladi. Qabilangdan bay'at ham oldi, ey Ibn Salul. Sen bo'lsang mol davlatingni boy berib hali ham g'aflatda yotibsan. Meni malomat qilma, Abu Sufyon. Uni sizlar qo'shib yubordingiz. Endi karvonlaringizni Shomga faqat yashirincha olib o'tasiz. Chunki Yasribning yangi xo'jayini izin bermaydi. Xo'sh, nima qilmoqchisan? Payt boylab kutib turaman. Qachongacha? Hamma arablar qo'zg'alib, ularni yanchib tashlab, obro'si tiklangunicha. Obro'si tiklangunicha? Ungacha nima qilasan? Yolg'ondan islomni qabul qilaman. Tug'ilib o'sgan joyini tashlab ketyapti deb o'ylashsin. Bo'lmasa ishonishmaydi. Bu munofiqlik-ku. Ha, Hind. Munofiqlik. Shunday qilishga majburman. Ibn Salul islomni deb kunda 5 mahal yuzini qop-qora tuproqqa belab yumalab yurarkanda. Ishlar biz o'ylaganday bo'lib ketsa, bunga ehtiyoj qolmaydi, Ibn Salul. Biz ham qarab turganimiz yo'q. Bir rejamiz bor. Muhammading yaqinda o'ladi. Qani bu yoqqa kelinglar. Qaranglar, biz Muhammadni o'ldirish rejasini tuzdik. Har bir urug'dan bittadan yigit tanladik. O'g'lim ham bor. Hammasi baravariga hujum qiladi. Shunda kimdan qasos olishni bilmay qolishadi. O'zim tuzdim. Menimcha bu bilan uning ishini to'xtatib bo'lmaydi. Ahruni Abul Hakam o'ldirmoqchi. U o'lsa hammasi to'xtaydi. To'xtanglar. Ali o'rnida yotgan ekan. Unga jonini fido qildi. Kimlar bilan kurashyapmiz? U shu yerda. Yo'llarga soqchi qo'yilgan. Sahrodan boshqa yo'li yo'q. Muhammadning tirigini yoki o'ligini olib kelganga 100 ta tuya. Ular 3 kishi. Muhammad, Abu Bakr va Sahroni 5 qo'l deb biladigan Ibn Urayqit. Chattech. Nega uni bu yerdan izlayapsan? Madinani yo'li u yoqda-ku. Mana izlari. G'arbga emas, shimolga ketishibdimi? Izlarga qarab aytdim. To'g'ri, to'g'ri. Sen ustas farangsan. Qushni izini ham topadi deyishadi seni. Ketdik, orqada qolmanglar.
Ey Muhammad! Bu yoqqa chiq, seni Makkaga tiriklayin oborishim kerak. Toshilmay. Bu yerdagi g'orlar ilonga to'la bo'ladi. Muhammad, bilaman sen shu yerdasan. Chiq bu yoqqa. Bu yerda emas ekan. O'rgimchakningni butun turibdi. Yerga kaptar in qurupdi. Yo'q, ular bu yerda emas. Shimolga, Yasribga yuramiz. Allohning qudrati cheksiz. U zot Muhammad alayhissalomni mana shu nozikkina o'rgimchak turi bilan qutqarib qoldi. Abu Bakr Siddiq g'or ichida Nabi alayhissalomni islomning taqdirini o'ylab qo'rquvdan titrar edi. U zot esa komil ishonch bilan mahzun bo'lma, Alloh biz bilan deya pichirlardilar. 3 kundan so'ng Rasululloh g'ordan chiqib do'stlar bilan inson qadami yetmagan jazirama sahro orqali Yasribga yo'l oldilar. Madinada esa musulmonlar qalblari xavotirga to'lib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning kelishlarini intizorlik bilan kutar edilar. Ko'rindimi? Ko'rinmayapti. Juda ham xavotirdaman. Yo Alloh, o'zing asra. Kelishyapti. Ko'zimdan yo'qol. Bir kamim uni deb seni ozod qilishim qoluvdi. Marhaba, ya Rasulullah. Madinaga xush kelibsiz. Marhaba, marhaba.
Biznikiga marhamat qiling, yo Rasululloh. Mening uyim Yasribdagilar uchun eng sharafli uydir. Sizga munosib bo'lgan boshqa xonadon yo'q. Ey ahli Yasrib! Ey ahli Yasrib! Ey ansorlar jamoasi! Rasululloh hech kimning ko'nglini og'ritmaydilar. Quloq soling birodarlar, eshiting. Rasululloh aytdilarki, tuya qayerga borib to'xtasa, ana shu yerga tushamiz. Tuya qayerga cho'ksa, o'sha yerga Rasululloh uchun masjid va uy quramiz. Ala bo'lsinlar! Ala bo'lsinlar! Aqlli ekan. Tuya tanlasa, hech kim xafa bo'lmaydi. Rasulullohning uylari mana shu yerda bo'lar ekan. Allohga ibodat qilinadigan Masjidi Nabaviyni mana shu yerga quramiz. Shu yerga. Rasulullohning o'zlari tosh tashiyaptilarmi? Yo'lda ko'p qiynalgansiz. Siz dam oling, dam oling. O'zimiz qilamiz. Qara, biz bilan baravar ter to'kyaptilar. Hamma ishda o'zlari namuna bo'layaptilar. Uzot 53 yoshdalar. O'zingiz ham yoshmasiz-ku. Thank you.
Allohning irodasi bilan qurilish nihoyasiga yetdi. Odamlarni namozga qanday chaqiramiz? Abdulloh ibn Zayd bilan Umar ibn Xattob bir xil tush ko'rishdi. Namozga chaqirish uchun azon aytilar ekan. Rasululloh nima derkinlar? Ma'qullabdilar. Demak, azon aytamiz. Sen aytasan, Bilol. Ha? Balandroqqa chiq. Me? Ha, sen aytasan, Bilol. Rasululloh aytibdilar. Birodarlar, Rasululloh muhojir va ansorlarga shunday dedilar: Alloh yo'lida bir-biringiz bilan birodar bo'linglar. Ansorlar bittadan muhojir bilan birodar tutunsin, borini baham ko'rsin. Barchangiz Alloh yo'lida birodar bo'lib, bir-biringizni bag'ringizga bosing. Choponimni o'z qulimga yechib berishga majbur bo'ldim-a. O'qi mana buni. Muhammad o'zini podshohdek tutyapti-ku. Bu yoqda o'g'limni ahvoli qalay? Tinmay namoz o'qiyapti o'g'ling. Qo'lingni kuydirmayaptimi? Yirtib tashlamasang, uying kuyadi. Mana shunaqa buyruqlar qonun-qoidalar chiqaryapti. Islomda birodarlik qarindoshchilikdan ham ustun deb e'lon qildi. Mana bu nima? Quraysh va Yasribning mu'min musulmonlari va ularga ergashgan, qo'shilgan va ular bilan birga jang qilganlar bir ummatdir. Bu gaplarga aldanmanglar. U odamlarni birlashtira olmaydi. Eng yomoni mana bu joyi ekan. Qo'shnilar bir tanu bir jon, yomonlikdan yiroq. Himoyachining ruxsatsiz hech kim himoyaga olinmaydi. U juda aqlli ekan. U musulmonlar bilan ahli kitoblarni tenglashtiryapti. Yasribni yahudiylarga yozgan vasiqasini o'qing. Yahudiylar ham, musulmonlar ham o'z dinida qolaveradi. Ozod qilgan qullari ham o'zlari ham tengdir. Mana uni qara. Xotin kishi ham meros oladi, uni ham haq-huquqlari bo'ladi debdi. Faqat tuyalar qoptida ozod bo'lmagan. Qur'onida oyat bormish. Yer yuzidagi jonzot va qanoti ila uchadigan qush borki, barchasi siz kabi ummatlardir. Muhammad hamma narsani o'zgartirib tashlayapti. U Madinaga xo'jayin bo'lib qoldi. Men la'nat. Muhammad butun hayotimizni tortib oldi. U haq deb o'ylayotgan narsa bizning qismatimiz hisobiga barpo bo'lyapti. Bas, yetar.
tanobini tortamiz. Uning Makkada nimasi qolgan bo'lsa, bizniki. Uylari, tuyalari va xurmozorlari, butun mol-mulki endi bizga bo'ladi. Hay muhacirler! Hay muhacirler! Men Mekke'den kel yapman. Hemen hana ve İran buldularin. Bar bu dingizini talantaraç kılıçtı. Nedir hem kaldı? Ne dinar? Abu Bakır'ın dükkanını hem tartıp alıştı. Ha, peygamberimizin ünü hem tartıp alıştı. Keş nerselerin kalmadı. Ne o yerde ne bu yerde. Mol mulkingiz uchun urushmaysizlarmi ular bilan? Kim urush haqida gapirayotgan? Bundan boshqa choralaring yo'q axir. Biz Alloh va uning rasuli buyursagina urush qilamiz. Meni noto'g'ri tushunma, Hamza. Bizni sig'dirmayapti deb o'ylama. Sizlar mehmon, biz mezbon. Bir burda nonimizni ham birgalikda baham ko'ramiz. İşlaringizga boringlar. Ruxsat bering yo Rasululloh. Ular bilan jang qilaylik. Shuncha jabr sitam qilishdi. Ular bizni yurtimizdan quvib chiqardilar. Haq mag'lub bo'lib, botil g'olib qolmaydi. Allohga iymon keltirsak, sizga ergashsak, ular yengiladi. Yo Rasululloh. Siz faqat tinchlikka chaqirasiz, bilaman. Lekin indamay yurib yurtimizdan ayrildik. Endi shonimiz ham yo'qoladi. Jang qilaylik. Mulkimizni karvonga ortib yonimizdan o'tib ketishyapti. Hech bo'lmasa tortib olingan molimizni kuch ishlatib bo'lsa ham o'shalardan qaytarib olaylik axir. Huzur. Huzuringizda ovozimni ko'tarib yubordim, yo Allohning rasuli. Men Allohning dini uchun qayg'uryapman. Urushaylik, yo Rasululloh. Alloh izin bermagunicha urushga ruxsat yo'q ekan. Allohu akbar. Allohu akbar. Bilol. Soyaga qarachi. Hali namoz vaqti bo'lmapti. Rasulullohga nozil bo'lgan oyatlarga quloq soling. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan boshlayman. Mushriklar tomonidan hujumga uchrayotgan musulmonlarga
mazlum bo'lganlari sababli jang qilishga izin berildi. Albatta Alloh ularga yordam berishga qodirdir. Buyuk Alloh rost so'zlaydi. Allohu akbar! Allohu akbar! Allohu akbar! Allohu akbar! Ali'ning qilichi. Islomdagi birinchi qilich. Ey muhojirlar va ansorlar! Jangda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning nasihatlariga rioya qilinglar. Bolalarga, keksalarga, ayollarga, bemorlarga azor bermanglar. Daraxtlarni kesmanglar. Tinch aholiga hujum qilmanglar. Sizlarga zulm qilgan molu mulkingizni tortib olganlar bilangina jang qilinglar. Endi Badr qudug'i tomon. Qurayshiylar! Ey Quraysh ahli! Ey Qurayshiylar! Quraysh ahli! Qurollandinglar! Karvonni himoya qilinglar! Muhammad! Muhammad va uning odamlari karvonimizga hujum qilmoqchi! Necha kishi? 300 dan oshadi. Bir ikkita otliqlar ham bor. Bizda esa 200 otliq bo'ladi. Ularda tuyalar bormi? 70 ta. Bizda esa 170 ta bo'ladi. Men yana sharob ortilgan 20 ta tuya beraman. Bir bayram qilaylik. Xuddi mana shu urushni kutayotgan edik. Bir adabini berib qo'yamiz ularni. Karvonga yetib olib, Abu Sufyonga ayt, biz borguncha odamlar bilan Badr qudug'i tomon yursin. Qurayshliklar yo'lga chiqishdi. Ular to'g'ri borib musulmonlar bilan Badrda to'qnashmoqchi.
Shuning uchun ularga qo'shilishingizni so'rashyapti. Makkaning shuncha mol-mulkini xatarga qo'yaymanmi? Men g'arb tomonga yuraman. Siz Badr tomonga yurishingiz kerak, Abu Sufyon. Kechasi ham yo'l yursam, tongda ularning changalidan qutulaman. Obro'yingiz nima bo'ladi unda? Men boylikni saqlab qolishim kerak. Ha. Obro'yim mana shu boyliklarga bog'liq. Muhammad Badr'dagi hududlar ne gelipti? Bizdagi odamlar bilan jang qilishni kim qo'yibdi unga? Abu Sufyon g'arbga, Badrdan uzoqroqqa ketaman debdi. Demak, karvon qutulibdi-da. Ular bilan urushmasak ham bo'ladi. Urushmaymiz? Ular qabiladoshlarimiz-ku, bu urush 40 yilga cho'zilib ketadi axir. Ota-bola urushi demoqchisan-da? Chunki o'g'ling ular bilan yo'ldan ozgan uchun kaltaklash kerak uni. Makka biz uchun eng muhimi. Seni haqiqiy o'g'ling Valid ekan. Mayli, men o'z fikrimni aytdim. Odamlar Utba qo'rqoq ekan desa desin. Meni qo'rqmasligimni bilasizlar. Men esa urush qilaman. Hozir fursat g'animat. Boy bersak, qaytmaydi. Jangga! Tayyor musiz? Thank you.
Hamma joy joyiga. Saflaninglar. Tezroq. Hamma o'z joyida tursin. Jangga tayyorlaning. Saflarni tekislang. Hamma o'z joyiga. Muhammad quduqlarni ko'mib tashlabdi. Nariga quduqqa yetib olish kerak. Rasululloh buyurmasdan turib, joyingizdan chilmang. Dushman hujum qilsa, kamondan o'q uzinglar. Avval yakkama yakka jang qilamiz. Eng zo'rlaring chiqsin. Senlar kimsan? Ey Muhammad, bizga o'z qavmimizdan munosib raqiblarni chaqir. Qaytinglar! Ukam Shayba. O'g'lim Valid. Va men. To'xtanglar. Ubayda. Men Ali. Rasululloh aytibdilar. Yaratgan Allohga qasamki, kim bugun sabr bilan savob umidida jang qilib, chekinmagan holda o'ldirilsa, uning mukofoti jannatdir.
munosib raqib tanlabmizmi? La ilaha illalloh Muhammadun Rasululloh. Oldinga o'tinglar. Olg'a! Olg'a! Kamonchilar! Tayyorlan! Hujum! Ular to'planishyapti. Orqaga! To'planishga tayyorlaning! Endi mendan qutulib bo'lsin. Umayya, Bilal. Thank you.
Rasululloh asirlarni bog'lamanglar deyaptilar. Ularni o'rnida bo'lsak bizni o'ldirishardi. Biz Rasulullohning amrlariga rivoya qilishimiz kerak. Asirlarni qo'lni yechinglar. Ovqatingizni ular bilan baham ko'ringlar. Qaysi biri o'qish yozishni bilsa, ozod bo'lish uchun 10 ta musulmonning savodini chiqarsin. Aybimiz nima? Bizni deb yengilganmish. Ular meni ayblashyapti. Nima? Badrda o'lib ketishim kerakmidi? O'z jonimni emas. Qurayshning karvonini qutqardi. Yetar! Yo'qol hammang. Meni tinch qo'yinglar. Akam ham, amakim ham, otam ham. Nega? Nega? Ularni uchalasi ham jangda halok bo'ldi. Muhammad. Ali. Hamza. Hamza. Qonxo'r Hamza. Endi men seni qoningni ichaman. Jallot. Hamza. Hamza. Ey sen arslonlar ovchisi. Endi men seni arslonday ovlayman. Tanangni burdalayman. Otamni o'ldirding. Amakimni o'ldirding. Akamni o'ldirding. Sen qotilsan. Meni qotilam. Sendan o'ch olaman. O'ch olaman sendan. Yig'isig'ini bas qo'yishaman. Bo'ldi qil. Dod faryodning vaqti emas. Bu safar biz ko'pchilikmiz. Ko'ramiz Muhammad nima qilar ekan. Hamza. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Mana shu Yasribmi? Hovlab qolibdi-ya. Bozordan xohlagan narsani ko'tarib ketaversa bo'ladi-yov. Yangi dinlari shumakan endi. Do'konlarga qo'riqchi ham qo'yishmabdi-ku. Ularni Alloh qo'riqlaydi. Qayerdansan? Yamandan. Makkadan o'tmadingmi? O'tdim yo'lim-ku. Tunab qoldingmi? Ha. Tuyalarim dam olsin dedim. Dunyoda tuyalar maza qilib dam oladigan joy Makkada. Sahroda nima gaplar? Yaxshi gaplar emas. Katta kuch to'plashyapti. Erkak zoti borki qilichini olib Makkaga qarab jo'nayapti. Bizning quvvatimiz esa Allohdan. Sen bepisandlik qilma. Ular katta qo'shin to'plashyapti. Makkada dahshatli jangning nog'oralari chalinyapti. Xolid qayerda? Keladi. U eng chopqir otda jang qiladi. Chalinglar. Unga qara. Ismi Vahshiy. Juda toshbag'ir. Sotsam boshingdan zar sochaman. Xohlaganingcha. Menga senday mergan kerak. Nihoyat ular kelishdi. Hozir adatlarni bilib olamiz. Ana u kelyapti. Hozir bilib olamiz.
Ular bizdan yengiladilar. İnşallah deyish kerak. Badr uchun o'ch olishmoqchi. Boringlar, endi qurollaninglar. Jononlar, jangda borsangiz olg'a, quchog'imiz qodalg'a. Ammo ortga qocharsiz. La'natga yo'l ocharsiz. Ana Hamza. Qara. Ana u. Uboda. Ana u otliqlarni turishi menga yoqmayapti. Xolid. Bu yigit haqiqiy sarkarda. Hamza. Rasulullah otliqlarni so'rayaptilar. Ko'rdim. Ammo maqsadlari nima ekan? Xavotir olma. Rasulullah eng zo'r kamonchilardan 50tasini tepalikka yubordilar. Ularga ortimizni himoya qilinglar. Nima bo'lgan taqdirda ham joyingizdan jilmanglar. Biz yengib ular qochsa ham pastga tushmanglar deb tayinladilar. Zayd, xabar ber, biz tayyormiz. Quban nomi ila! Quban nomi ila! Ular bizdan ko'proq. Lekin iymon tufayli biz kuchliroqmiz. Yuzma-yuz turibmiz. Ularning ko'pligidan qo'rqmaymiz. Nabiy buyursalar, jangga kiramiz. Nusrat Allohdan. Kamonchilar, tayyorlaning! Olg'a! Hujumga! Tayyorlan! Otinglar!
Hamza şahit bo'ldi. Ulardan o'ch olamiz. Qochish yaptı. Biz yana yengdik. Unda nima qilib turibmiz? O'ljadan olib qolaylik. Bu yerdan ketmanglar. Rasululloh nima deganlar? Axir qo'shin himoyasiz qoladi-ku. Lashkar tormor bo'ldi Xolid. Biz yana yengildikmi? Ketdik. Yaptı. Agar Rasululloh halok bo'lgan bo'lsalar, biz ham shu yo'lda jon beraylik. Qo'rqmang. Yo'q, Rasululloh tiriklar, yonlariga chaqiryaptilar. Yarador bo'ldilar. Toqqa chekinamiz. Toqqa chekinamiz. Sen yengdin Xolid. Ularni o'ldirish kerak. Badr uchun o'ch oldik. O'zini ham dinini ham yo'q qilmaguncha g'alaba yo'q. Yaqinlashsak, ular battar himoya qilishadi. Bu biz uchun xatarli. Ey Muhammad! Meni eshityapsanmi? Buni urush deydilar. Bir kun sen, bir kun biz yengamiz. Kecha yig'lagandik.
Bugun kulayapmiz. Biz yengdik. Hubal olidir. Rasulullah eng oliy zot Alloh dedilar. Bizdan olganlar jannatda, sizdan olganlar dozoqda deyaptilar. Bizni uzoqimiz bor. Sizlarda uzoq yo'q. Alloh bizning mavlomiz, sizlarda mavlo yo'q. Hamza. Hamza. Eshityapsanmi? Bu men. Hindman. Kimni o'ldirganing esingdami? Otamni. Akamni. Amakimni. Men seni o'ldirdim. Lekin senga o'lim kam. Vahshiy, maydala, qiymala, jigarini yeyman. Jangda yengilishdi, endi bo'lsa qilichini tashlab ketmon chopishyapti. Muncha ham nodon bular. Bir ne'mat berilsa xursand bo'lib shukr qilishar ekan. Boshiga musibat tushsa sabr qilishar ekan. Bular Alloh uchun jang qilarmish. Maqsadlari Makkani egallash. Bu ketishda egallaydi hamda. Bekorlarni aytibdi. Yo'q, bekor emas. Sen ularni bilmaysan. Ular uchun Makka ilk vahiy nozil bo'lgan joy. Mana shu yil borib haj qilisharmish. Qurolsiz? Ha, qurolsiz. Qurol aslahasiz? Abu Sufyon ularni qirib tashlaydi-ku. Allohga tavakkal qilamiz deyishayotganmish. Sen aytganday bo'lsa, men jon berdim.
qimirlamanglar. Ular bizni qo'rqitib qaytarib yuborishmoqchi. Ularning maqsadi shu. Qimirlamanglar. Senga salom. Bay'atga Rasululloh deyaptilar. Kim Allohni yaxshi ko'rsa, bay'at qilish uchun mana shu daraxtni tagiga kelsin. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Alloh daraxt ostida senga bay'at qilayotgan mu'minlardan rozi bo'ldi. Ularning qalbida nelar borligini bildi. Ularga sakinat nozil qildi. Va yaqin fath ila mukofotladi. Buyuk Alloh rost so'zlaydi. Yana bitta muzokarachi keldi. Suhayl ibn Amr. Sulh tuzishmoqchi shekilli. Muhammad. Quraysh bilan bitim tuzish uchun bir necha shartlar taklif qildik. Qabul qildingmi? Nima bu? Bismillahirrohmanirrohim. Bunaqasi ketmaydi. Bismikallohumma deb yoz. Bu Allohning rasuli Muhammadning sulh ahdnomasidir. Seni Rasululloh desak, urushmagan bo'lardik. Tuzat. Bu ahdnomani tuzganlar Muhammad ibn Abdulloh va Suhayl bin Amr. Mana shu to'g'ri emasmi? Shunday bo'la qolsin. Bu yil Muhammad va uning ashablari Makkaga kirmay qaytib ketishadi. Makkaga kirmaymizmi? Kelasi yil biz Makkadan chiqib turamiz. Sizlar esa kirib u yerda 3 kun turasizlar. Qurollaringiz qinida turadi. Rozi bo'lsalaring, 10 yil urush qilmaslikka biz va'da beramiz. 10 yil tinchlik bo'ladi. Odamlar urushmaydi.
sizlar hujum qilmaysiz. Ahdga vafo qilamiz. Hujum qilmaymiz. Kim Muhammad tomon bo'lsa, unga ittifoqdosh bo'ladi. Kim Qurayshni ittifoqiga kiraman desa, u ham kiraveradi. Ko'nmasalaring, bizni tarafdorlarimizga ozor bersalaring, sulh buzilur. O'n yili biz uchun ayni muddao. Bizga shu narsa kerak edi. Bu muddatdan foydalanib qolish kerak. Bu Rasulullohning dunyo podshohlariga maktublari. Ularni islomga da'vat qilmoqdilar. Hiraql Rum, Kisro Fors hukmdori, Misr hukmdori va boshqalarga. Alloh madadkor bo'lsin. O'ziga ravo ko'rgan narsani birodariga ham ravo ko'rmagunicha hech kimning iymoni mukammal bo'lmaydi. Qo'shnisi och bo'la turib, o'z qorni to'q holda uxlagan odam chin musulmon bo'lmaydi. Islom bizni mutaassiblik va johiliyat hamiyatidan xalos etadi. Alloh azza va jalla shunday marhamat qiladi. Ey odamlar, biz sizlarni bir erkak va ayoldan yaratdik. Va sizlarni o'zaro tanishishingiz uchun xalqlar va qabilalar qilib qo'ydik. Albatta, Allohning huzurida eng hurmatliingiz, eng taqvodoringizdir. Robbing faqat uning o'zgagina ibodat qilishingizni va ota-onaga yaxshilik qilishni amr etdi. Ularga azor berma va ularga yaxshi so'z ayt. Ikkovlariga mehribonlik ila, hoqsorlik qanotingni pastlat va Robbim, alar meni kichiklikda tarbiya qilganlaridek, ularga rahim qilgin deb ayt. Alloh taolo marhamat qiladi. Ayt, ey odamlar, badaqiq sizga Robbingizdan haq keldi. Bas, kim hidoyatga yursa, o'zi uchun hidoyat topadir. Kim zalolatga ketsa, o'z zarariga zalolat topadir. Yana bir oyatda shunday deydi. Kim oxirat hosilini istasa, unga hosilini ziyoda qilib berurmiz. Kim dunyo hosilini istasa, unga o'shandan berurmiz va unga oxiratda biron nasiba bo'lmas. Yana bir oyatda shunday deydi. Albatta, Alloh bir qavmdagi narsani toki ular o'zlaridagi narsani o'zgartirmagunlaricha o'zgartirmas. Sizga omonat bergan odamga omonatini topshiring. Sizga xiyonat qilgan kimsaga esa xiyonat qilmang. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Har biringiz mutasaddidir va qo'l ostidagilarga mas'uldir. Imom mutasaddidir va qo'l ostidagilarga mas'uldir. Kishi o'z ahliga mutasaddidir va ularga mas'uldir. Xotin erining uyiga mutasaddidir va u shunga mas'uldir. Qul hojasining mol-mulkiga mutasaddidir va u o'shanga mas'uldir. Demak, har biringiz mutasaddisiz va har biringiz qo'l ostidagilaringizga mas'ulsiz.
Yana meni olib ketishga keldingmi, Amir? Yo'q, bu safar musulmon bo'lish uchun keldim. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan rasululloh. Sizga qarshi jang qilganimni Alloh kechirarmikan? G'am chekma Xolid. Islom gunohlaringni yuvadi. Siz ikki olam sarvarisiz. Lekin oddiy bo'yrada o'tiribsiz, yo Rasululloh. Shuni sizga to'shab beray. Rasululloh bizga kamtarlikni o'rgatadilar. Bu dunyo o'tkinchi. Mana shu chopondan boshqa narsalari yo'q. Men bo'lsam huzuringizga mana bu zeb-ziynatlar bilan kelibman. Agar ruxsat bersangiz, ularni kambag'al birodarlarimga ulashib bersam. Yo'q, Xolid. Qilichingni asra, endi u islomga xizmat qiladi. Xolid, sen bundan buyon Allohning qilichi bo'lasan. Allohning qilichi bo'laman. Har qanday ish Allohga oson. U o'likdan tirikni chiqargani singari mag'lubiyatni g'alabaga aylantirishga ham qodir. 2 yil avval Hudaybiya sulhini mag'lubiyat deb bilgan edik. Endi esa qalblarni fath qilishda ketma-ket nusratga erishyapmiz, subhanalloh. Nima bu? Munofiqlar sulhni buzish uchun ana shunday fitna uyushtirishdi. Abu Sufyon! Abu Sufyon! Muhammad qayerda? Rasululloh ichkaridalar. Muhammad, Hudaybiyadagi ahdingni buzmading. Biz buzdik. Murosa uchun keldim. Nega yuz o'girayapsan, Muhammad? Shoshma. Muhammad, to'xtasang kaxir. Hudaybiya sulhini meni ittifoqdoshlarim buzdi. Uni men buzganim yo'q-ku. Meni xabarim yo'q edi. Axir men emas edim kecha sularni o'ldirgan. Hoy, baro. Ham shaharimiz-ku. Axir sen meni qaynimsan. Kechsa sen eshit. Ey Abu Bakr, ey Umar, Ali, meni hech kim eshitmaydimi? Axir men Quraysh Saidiman, Makkaning vakili. Men Abu Sufyonman. Nega yuz o'g'iryapsizlar? Chunki sen va'danga ham, omonatga ham vafo qilmading. Endi aybini yuvmoqchimisan? Lekin bu befoyda. Chunki hali ham takabbur o'jarligingcha qolgansan. Sen Allohga ibodat qilishdan bosh tortding. Bunchalik o'zgarganingni bilmagan ekanman, Xolid. Ha.
Kufurdan iymon tomon o'zgardim. Nima deyman endi? Yutqazdim. Makkalik chopon meni yengdi deymanmi? Kambag'allar, qora qullar, bolalar, ayollar. Ha, bu din g'ariblikdan boshlanadi, do'stim. Lekin musulmonlar iymon tufayli ikki dunyoda aziz bo'ladi. Shularga ishonib yuribsanmi hali? Makka yu Madinani ulug'ini qo'yib-a? Bora qol. Bu yerda hech kimga keraging yo'q. Makkaga borib ayt. Madinada olihalar yo'q. Allohning g'azabini keltirma. Alhamdulillah, qabilalar ketma-ket kelishyapti. Kun botguncha 10 mingdan oshib ketamiz. Muncha qolib ketdingiz, odamlarni jangga tayyorlash kerak. Darvozalarni yopib, yo'llarni to'smaymizmi? Harakatimiz behuda. Buni 10 ming askari bor ekan. Nima? O'lsak o'lamiz, lekin Muhammad Makkaga kirmaydi. O'zingni bos, Hind. Sharmanda. Hali sen Makkani boshlig'imi? Hali ular kelmasdan tamom bo'lsan-ku. Otam, ukam, avakim shuni deb o'lib ketganmidi? Buncha qo'rqoq bo'lmasang. Ahmoq. Ularga kuchimiz yetmaydi. Buni iloji yo'q. Ular Makkani oladi. Yo'q. Yo'q. Rasululloh aytdilar, shu yerda tunaymiz. Makka. Seni ko'rar kun ham bor ekan-ku. Bular osmondagi yulduzdan ham ko'p-ku. Ha, ko'pchilik ekan. Juda ko'p. Qara, yangi yopilgan non hidi. Ularni maqsad urush qilish emas. Buni bilaman. Ular haramda qon to'kishmasa kerak. Makkadan chiqaribmiz. Lekin Makka qalblarida ekan. Ular bilan kelishish lozim. Oldiga kirishim kerak. Makkani topshirgani keldingmi? Noningdan bermaysanmi? Bilaman. Maqsadingiz faqat urush. Nima maqsadda kelding? Chodirlar atrofidagi odamlaringni ko'rib,
qudratingga yana bir bor ishondim, Muhammad. Agar rozi bo'lsang, sen bizga shart qo'ymoqchimisan? Abu Sufyon, Rasulullohga nozil bo'lgan haq dinga qalbing qachon yumshaydi axir? Miyamda hamon shubhalar bor. Kallangni olsak, shubhalaring ham yo'qoladi. Yo'q, Xolid. Dinga majburlash yo'q. Kimgadir yillar kerak bo'lsa, kimgadir bir lahza. Islom hidoyat keltadi. Qul bo'lsang ham mendan aqlli ekansan. Inson faqat taqvosi bilan afzal. Ha. Butlarni iloh deb bilib shu ahvolga tushdim. Men sidqidildan iymon keltiramanki, Allohdan boshqa iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Endi bora qolay. Hamma uyiga kirsa, musulmonlar lashkari Makkaning darvozasidan kirib kelyapti. Uyiga kiringlar, uyiga. Musulmonlar Makkaga kelyapti. Uyiga kiringlar dedim. Tezroq qochinglar. Hamma uyiga kirsin, tezroq, tezroq. Hech kim qolmasin. Tezroq uyga kiringlar, tezroq. Tezroq, tezroq kiring. Shoshiling, shoshiling, tezroq. Qani, qani uyga kiringlar. Thank you.
Makka ahliga azor berilmasin. Ularga yaxshi muomala qilinglar. Hech kimga zarracha zulm qilinmasin. Kim darvozasini yopsa omonda, Abu Sufyonning uyiga kirganlar omonda. Masjidul Haramga kirganlar omonda. Va'dasiga vafo qildi. Birorta ham darvozani buzmadi. U qalblarni zabt etdi, uylarni emas. U g'olib. Qay yuz bilan qarayman. Islom gunohlardan poklaydi. Biz adashgan ekanmiz. Ha, adashdik. Kibrga berildik. Oddiy toshu yog'ochlarga sig'indik. Ana u Ka'baga qarab ketyapti. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan Ibrohimga baytning o'rnini belgilab berib, shunday dedik: Menga hech narsani sherik qilmang. Tavof qiluvchilar, ibodatda qoyim turuvchilar hamda ruku va sujud qiluvchilar uchun baytimni poklang. Buyuk Alloh rost so'zlaydi.
Allohning nusrati keldi. Fathi keldi. Makka mushriklari adolatli qasosni kutib bosh egishdi. Lekin rahmat payg'ambari sallallohu alayhi va sallam ularga boraveringlar. Sizlar ozodsiz dedilar. Makka ahli adolat va yaxshilikka buyuradigan, fahsh, munkar va zulmdan qaytaradigan dinni, islomni qabul qildi. Oradan 2 yil o'tdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ilohiy omonat va risolatni yetkazgach, tez kunda robbilari tomon ketishlarini sezdilar. Hijratning 10-chi yili. Nabiy sallallohu alayhi va sallam so'nggi bor haj qildilar. Ushbu so'nggi haj tarixga Hajjatul Vado nomi bilan muhrlandi. Zulhijja oyining 9-chi kuni, juma kuni, Hajjul Akbar kuni uzot Arafat tomon yo'l oldilar. U yerda turib odamlarga so'nggi bor xutba qildilar. Ey odamlar, so'zlarimga quloq soling. Ehtimol bu yildan so'ng sizlar bilan bu joyda ko'risha olmasman. Ey odamlar, Robbingizga yetishguningizga qadar ushbu kunning hurmati, ushbu oyning hurmati, qoningiz va mol-u mulkingiz bir-biringiz uchun haromdir. Robbingizning huzuriga albatta borajaksiz. U zotning huzurida amallaringiz uchun javob berajaksiz. Yetkazdimmi? Kimda omonat bo'lsa, uni egasiga topshirsin. Har qanday ribo haromdir. Lekin sarmoyangiz o'zingizniki. Sizlar zolim ham, mazlum ham bo'lmaysiz. Ey odamlar, so'zlarimga yaxshilab quloq soling. Yetkazdimmi? Sizlarga ikki narsa qoldirdim. Ularni mahkam tutsangiz, hech qachon adashmaysiz. Bu Allohning kitobi va rasulining sunnatidir. Ey odamlar, so'zlarimni yaxshilab tinglab, anglab yetinglar. Bilingki, musulmon musulmonning birodaridir. Barcha musulmonlar birodardir. Birodaringiz o'z ixtiyori bilan berganidan boshqa narsa halol emas. O'z o'zingizga zulm qilmang. Allohim, yetkazdimmi? Nabiy sallallohu alayhi va sallam peshin bilan asr namozini jam qilib o'qib bergach, ushbu oyatni o'qidilar. Bu kun sizga diningizni mukammal qilib berdim va ne'matimni to'liq qildim va sizlar uchun islomni din deb rozi bo'ldim. Shunda Hazrati Umar roziyallohu anhu yig'lab yubordilar. Oradan 3 oy o'tgach eng qayg'uli kun keldi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam 63 yoshda edilar. Hijratning 10-chi yili. Rabiul avval oyi. Dushanba kuni oxir zamon payg'ambari Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallam Rafiqul a'loga rihlat qildilar. Madina qattiq larzaga tushdi. Alloh taolo ham, osmon farishtalari ham salovat aytadigan bu zotni zamin o'z bag'riga olishiga hech kimning ishongisi kelmasdi. Biroq Muhammad alayhissalom darhaqiqat vafot etgan edilar. Ana shunda Abu Bakr Masjidi Nabaviyda turib odamlarga shunday dedilar: Ey odamlar, kim Muhammad alayhissalomga ibodat qilgan bo'lsa, u zot vafot etdilar. Kim Allohga ibodat qilayotgan bo'lsa, Alloh
bar hayotdir. U zotning muborak jasadlari Madinadagi masjidlarida, vafot etgan o'rinlarida dafn qilindi. Ammo ruhlari boqiy risolatlari kabi abadiydir. Allohu akbar. Muhammad alayhissalomning sahobai ikromlari va ularga ergashgan zotlar risolat yog'dusida butun insoniyatni bir kalimaga da'vat qilishda bardavom bo'ldilar. Allohdan boshqaga ibodat qilmaymiz. U zotga hech narsani sherik qilmaymiz. Allohni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaymiz. Allohu akbar. Dastlab kichik bir guruh bo'lgan musulmonlarning soni ortib bordi. Bir kishidan butun bir ummatga aylandi. Bu ummat Banu Basharni La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan kalima-i toyiba atrofida birlashtiracak. Ey odamlar, biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Bir-biringizni tanishingiz uchun xalqlar va qabilalar qilib qo'ydik. Allohning huzurida eng afzalingiz, eng taqvodoringizdir. Alloh va uning rasuli haq so'zlaydi. Film Milliy telekanalining buyurtmasiga binoan Pro Effector studiyasida dublyaj qilindi. Maslahatchilar: Usmonxon Alimov, Nurimon Abulhasan, Ayubxon Xomidov, Abdulhamid Zayriyev. Tarjimonlar: Abdulazim Ziyovuddin, Anvar Ahmad. Ilmiy muharrir: Abdulazim Ziyovuddin. Dublyajda aktyorlardan: Tesha Mo'minov, Sobirjon Rahimjonov, Gulbahor Yo'ldoshova, Adolat Kimsanova, Sanjar Sadullayev, Baxtiyor Yo'ldoshov, Boyir Xolmirzayev, Gulchehra Nosirova, Uchqun Tillayev, Sanjar Sattorov, Azizxon Latipov, Elbek Mirzohidov, Mehriddin Rahmatov, Akmal Mirzayev, Habibullo Ortiqov, Ilyos Ibrohimov va boshqalar ishtirok etishdi. Ovoz rejissyorlari: Otabek Burxonov, Javohir Akromov. Ovoz rejissyori yordamchisi: Sherzod Mamajonov. Video muhandis: Ibrohim O'rinboyev. Ma'murlar: G'iyosiddin Qo'shoqov, Narziqul Eshonqulov. Muharrirlar: Ahmad Tursun, Ozod Munavvar, Ikrom Ulug'boyev. Sinxron matn muharriri va adabiy maslahatchi: Dilmurod Qo'shoqov. Dublyaj rejissyori: Nurulla Narzullayev.
Ijodiy guruh filmni dublyaj qilishda yaqindan ko'mak bergan BTS Express Cargo Service mas'uliyati cheklangan jamiyatga o'z minnatdorchiligini bildiradi.